Ozod Nazar mikrofon oldi Sarvar Usmon. Bugun albatta Fransiyadan bugungi suhbatdoshimiz Kamoliddin Rabbimov. Kamoliddin, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yani bugun siz bilan gaplashmasak kim bilan gaplashamiz? Futbol mavzui kunning eng bosh mavzui. Fransiya aholisini bir vakili bo'lib qoldingiz. Sizni timsolingizda fransiyaliklarga hamdardlik bildiramiz endi. Qabul qilishga majburmiz. Yutqazildi, Fransiya yutqazdi. Shunday. Futbol mavzuini sal orqaroqqa tashlasak-da boshqa bir mavzu. Shu kunda bugun inson huquqlari himoyasi mavzuiga qiziqadigan jurnalistlarni mutlaq ko'pchiligi inson huquqlari himoyachilari va Qirg'izistondagi diplomatlarni diqqati Azimjon Askarovni ustidan boshlangan Oliy sudda boshlangan mahkamada bugun soat 3 da sud majlisi to'xtatildi. Ya'ni 11-iyul kuni, ertaga 12-iyul kuni davom etishi xabar qilindi. Kuzatayotgan bo'lsangiz kerak. Harakat qilyapman, aha. Nima deysiz mana shu sud bo'yicha? Demak, Fransiyadagi futbol bilan Qirg'izistondagi bo'layotgan mana bu Azimjon Asqarov masalasini bitta so'z bilan bog'lash mumkin, bir qadriyat bilan yoki bir tushuncha bilan bog'lash mumkin. Ikkalasi ham natsionalizm, ya'ni milliylik, millatchilik. Qirg'izistondan boshlaymiz. Demak, Qirg'izistondagi keyingi 25 yildagi asosiy konflikt, ziddiyat, to'qnashuv va kurash chizig'i, birinchisi, u yerda bir qancha shunday kurash chiziqlari bor. Bu birinchisi, bu milliylik va millatchilik. Biz bilamiz, Qirg'iziston bu yosh davlat. Demak, Qirg'izistonda asosiy konflikt chizig'i mana 2 marta qonli muammo bo'ldi. Demak, 1990-yilda va 2010-yilda mana shunday qirg'in bo'ldi. Buni xalqaro mana Yevropa ittifoqi tomonidan tuzilgan xalqaro tekshiruv ham insoniyatga qarshi jinoyat deb e'lon qildi bu 2010-yilgi voqealarni. Demak, 90-yilgi voqealarni SSSR, u payt hali SSSR bor edi, rasman bor edi va SSSR prokuraturasi tomonidan bu tergov qilingan edi. Va xulosalar to'laligicha ochiqlanmadi, lekin o'shandagi xulosalar bo'yicha taxminan 1200 ta 1300 ta odam o'ldirilganligi va bularning mutlaq aksariyati etnik o'zbeklar ekanligi e'tirof qilingan edi. Demak, mana shu Qirg'izistondagi eng asosiy konflikt chizig'ining markazidagi shaxs mana 2010-yildagisiga nisbatan bu simvoli bu Azimjon Asqarov. Ya'ni Qirg'iziston siyosiy elitasi va jamiyatdagi o'sha millatchilikni qudrati yoki uning qanchalik ehtirosli ekanligini Azimjon Asqarov taqdirida ko'rishimiz mumkin va u yerda sud hokimiyati, ijroiya hokimiyati, u yerda siyosatchilar, siyosiy elita va jamiyat birgalikda mutlaq aybi bo'lmasa-da Azimjon Asqarovni o'sha nima deydi, ustidan hukm chiqardi va uni aybdor deb topishdi. Mana bu yerda Azimjon Asqarov masalasida Qirg'izistonda etnik qirg'izlar o'rtasida konsensus mavjud. Va bu ayni paytda O'zbekiston davlatchiligi va O'zbekiston dunyo o'zbeklari uchun, bu o'zbeklar deganda faqat O'zbekistonni tushunish kerak emas, Afg'onistonda, Tojikistonda, mana Tojikistonda 2-chi etnik guruh bu o'zbeklar, Afg'onistonda 3-chi katta, balkim 2-chi yoki 3-chi katta etnik guruh bu o'zbeklar. Dunyo bo'yicha o'zbeklarning soni har xil ma'lumotlar bor, aniq ma'lumotlar menda mavjud emas. Bu 35-40 millionga yaqin dunyo o'zbeklari bo'ladigan bo'lsa, bugun O'zbekiston davlatchiligi va ya'ni dunyo o'zbeklarining epitsentr davlati sifatida O'zbekiston chuqur inqirozda ekanligi, diplomatik inqirozda ekanligi va legitimlik inqirozda ekanligining misoli ham mana Azimjon Asqarov taqdirida ko'rinishi mumkin. Ya'ni O'zbekiston davlatining, hokimiyatining, jamiyatining ochiq shakllangan pozitsiyasi mavjud emas. Hozir aytgan gapingiz keyingi men bermoqchi bo'lgan savolni javobi deb qabul qilish ham mumkinga o'xshaydi. Qarangda, Azimjon Asqarovni sudida yuzlab jurnalistlar, muxbirlarimiz yozyapti. AQSh, Britaniya, Shvetsariya, Germaniya, Fransiya kabi g'arb davlatlari diplomatlari, Yevropa ittifoqi,
BMT'nin İnsan Hukukları Boyunca Ali Komissarlığı Vakilleri, Halkara ve Mahalli Hukukunu Himoya Kılış Tashkilotları Vakilleri ham iştirak etmekte deyip muhbirlerimiz yazdı. Aha. Lekin siz bilen suhbat aldıdan men yana bir bor muhbirlarimizga bog'landim da mana shu ro'yxatning ichida O'zbekiston degan so'z chiqib qolmadimi? Balki o'zbekistonlik diplomatlar ham O'zbekistonning Bishkekdagi elchixonasi vakillari ham ishtirok etgandir. Iltimos shuni aniqlab beringlar dedim. Ular Azimjon Askarovning advokatlari bilan bog'landi. O'sha sudda bevosita ishtirok etgan Ozodlik radiosining muxbiri bilan bog'lanishdi va ikkalasi ham advokatlar ham muxbir ham O'zbekiston diplomatlari ishtirok etgani to'g'risida ma'lumotga ega emasliklarini aytishdi. Aftidan O'zbekiston elchixonasi bu ishga qiziqmagan. Yo'q, qiziqmagan emas. Menimcha ular albatta kuzatib borishyapti, lekin norasmiy va bu yerda rasman ishtirok etmagan holatda. Demak, bu O'zbekiston hokimiyatining kristallashgan pozitsiyasi. Ya'ni esingizda bo'lsa, 2010-yilning iyunida Qirg'inbarot boshlanganida Toshkentda Shanghay hamkorlik tashkilotining sammiti o'tayotganida va shunda Karimov bir gapni aytgan edi. Bu Qirg'izistonning mutlaq ichki ishi, gap tamom va salom degandi. Ya'ni u yerda o'zbeklarga nima bo'lishdan qat'iy nazar biz hech bir sharoitda ularni qo'llab-quvvatlamaymiz, bu ishlarga aralashmaymiz degani. Mana bu O'zbekiston davlatchiligining legitimligi naqadar past ekanligi, obro'-e'tibori mutlaq yo'q ekanligi va tashqi dunyodagi bo'layotgan voqea va hodisalarga aralashish imkoniyati, obro'yi, legitimligi yo'q ekanligini ko'rsatadi. Xo'p, endi tinglovchimizga shu o'rinda tinglovchimiz balki O'zbekistonda nima aloqasi bor deyotgan bo'lishi ham mumkin. Shuning uchun men boshqa bir narsani eslatib qo'ymoqchiman. Jizzaxda bir necha oy oldin Aramais Avakyan ishi davom etdi va Aramais Avakyan ishi mutlaqo agar O'zbekiston rasmiylariga ishoniladigan bo'lsa mutlaqo jinoyat. Bu yerda hech qanday millat masalasi yo'q, lekin shunga qaramasdan Armaniston rasmiylari bu ishga Aramais arman bo'lgani uchun befarq qarashmadi. Toshkentga har xil darajalarda xatlar yozildi va hanuz Armanistonda parlamenti bu ishni kuzatishda davom etmoqda. Demak, Azimjon Asqarov masalasiga O'zbekiston hokimiyati o'ta ehtiyotkorlik bilan qaraydi. Chunki O'zbekiston hokimiyati, bu bilasizmi, avtoritarizmning o'zini tabiati bo'ladi. Avtoritarizm, ya'niki uning qattiq bir ko'rinishi diktatura uchun hokimiyatni qo'lida ushlab turishni ma'lum bir formulasi bo'ladi. Bu imkon qadar tashqi ishlarga aralashmaslik va imkon qadar o'sha hokimiyatni ushlab turishda bir nima deydi? Mana shunday bir ma'lum bir shart-sharoitlar shakllanadi har bir davlatda. O'zbekiston hokimiyati uchun nafaqat dunyo o'zbeklari taqdiri, balki O'zbekistonning o'zini fuqarolarini aytaylik, Rossiyada, boshqa davlatlarda himoya qilish darajasi nihoyatda past. Chunki agar Rossiya bilan, Rossiya hokimiyati bilan, Qirg'iziston bilan yoki boshqa davlatlar bilan o'zining fuqarolari uchun konfliktga kirishaveradigan bo'lsa, bu hokimiyat o'zini ushlab olmay qoladi. O'shaning uchun hokimiyatni ushlab turish uchun jamiyatning ko'z o'ngida biroz o'sha hokimiyatni ushlash uchun bu tadbirlar juda ham kam miqdorda qilinadi xolos. Lekin hokimiyat tinimsiz, legitim shaklda almashib turmas ekan, yangi shaxslar hokimiyatga kelmas ekan va ular xalqqa o'sha odamlarni himoya qilish mas'uliyatini olib, shu ishonchni oqlashga harakat qilmas ekan, mana shunday holat saqlanib qolaveradi. Xo'p, keling yana Azimjon Asqarov ishiga qaytaylik. O'zi shundan boshlanuvdi gap. O'zi umuman keyingi gaplarimiz Azimjon Asqarov bilan bog'liq albatta. Sudni hukmi qanday bo'lishi mumkin? Qanday prognoz qilasiz? Bilasizmi, keyingi yillarda, demak, keyingi 6 yilda deyishimiz mumkin, dunyo hamjamiyatida aniq tiniq fikr shakllandiki, ham huquqiy, ham siyosiy, ham ma'naviy nuqtai nazarlardan Azimjon Asqarov aybdor emas. Qirg'iziston hokimiyati va Qirg'iziston jamiyati insoniyatga qarshi jinoyatni amalga oshirdi
va u yerda yagona qurbon bo'lgan etnik guruh bu o'zbeklar degan global jamoatchilik fikri shakllandi. Mana bu fikr endi o'zgarmaydi, chunki buning o'zgarishi uchun hech qanday asoslar mavjud emas. Azimjon Asqarov ishi Qirg'iziston hokimiyati uchun juda ham noqulay omilga aylanib bo'ldi. Va Qirg'iziston hokimiyati mana shunday vaziyatdan chiqishni imkoniyatini qachondan beri izlayapti, lekin Qirg'izistondagi millatchilik bunga imkoniyat bermay kelyapti. Mana shunday ziddiyat bor. Bir tomondan reputatsiya masalasi, ikkinchi tomondan millatchilarning bosimi deyishimiz mumkin. Bu millatchilar kichkina odamlar emas. Bu o'sha Qirg'iziston siyosiy elitasidagi, Bishkekdagi boy, qudratli odamlar, klanlar, guruhlar deyishimiz mumkin. Ular o'zining pozitsiyasini o'zbeklarga nisbatan ochiq-oydin gapirmaydi. Lekin o'zaro munosabatlarda O'zbekiston davlatchiligiga, o'zbek millatiga nisbatan o'ta salbiy qarashda, ya'ni kompleksli bir qarashi juda ham fundamental deyishimiz mumkin. Endi menimcha Qirg'iziston hokimiyati tashqi bosimlar ostida Azimjon Asqarovni vaziyatini yengillashtirishga albatta majbur bo'ladi. Lekin bu degani to'laligicha oqlanadimi yoki bosqichma-bosqich mana shunday uni vaziyatini yengillashtirib boriladimi, buni vaqt ko'rsatadi. Keling, boshqa mavzuga o'taylik. Meni bugun bir bayonot hayron qoldirdi. Aha. Gap o'zbek xonandasi Tamila to'g'risida. Uni litsenziyasini butunlay bekor qilishibdi O'zbek Navoda, O'zbekistondagi nashrlarni xabar qilishicha. Mana biz yozyapmiz. Podrobno O'z axborot agentligi muxbiriga intervyu bergan Farhod Jo'rayev. Farhod Jo'rayev bu birlashma bosh direktori O'zbek Navoni. Bundoq debdi. Tarjimada, ruschasidan o'zbekchaga tarjimada. Tamila hech qachon litsenziya olmaydi va siz buning sababini bilasiz. Unda aftidan, bolaligidan narsissizm alomatlari bo'lgan, xullas uning ahvoli yaxshi emasligi shundoq ko'rinib turibdi. U sahnaga emas, poliklinikaga psixologga uchrashi kerak debdi. Bu litsenziya beradigan tashkilotni rahbari u yoki bu artistni salkam aqldan ozganga yoki ruhiy kasalga chiqarib qo'yish darajasida bunday bayonot berishga haqqi bormi? Yo'q, albatta. Endi O'zbekiston huquqiy davlat emas. Agar O'zbekiston huquqiy davlat bo'lganida, ya'ni qonunlar to'laqonli kuchga, qudratga ega bo'lganida va butun xalq, jamiyat va davlat qonun doirasida, qonun chizig'ida harakatlanganda edi, O'zbek Navo boshlig'i bunaqa gapirmas edi. Agar gapirib qo'yganida sud bo'lardi va u ishidan, lavozimidan mahrum bo'lib, balkim insonni haqorat qilganligi uchun qamalib ketgan bo'lar edi. Chunki agar uni qo'lida birinchidan o'sha meditsina sudmed ekspertizami yoki meditsina spravkasi hujjati bo'lib, shuni asosida shunday gapirganida unga bunday gap tegmasdi. Lekin meni bilishimcha, o'shanda ham Kamoliddin u doktorni sirini oshkor qilgan bo'lardi. O'sha ham mumkin emas menimcha. Balkim shundaydir. Ya'ni bu insonlarga bunday haqoratli munosabatda bo'lish davlatning tabiatini ochib beradi. Biz bilamizki, hokimiyatni amalga oshirishning 6 ta usuli bor. Birinchisi kuch ishlatish, ikkinchisi mahrum qilish, uchinchisi rag'batlantirish, to'rtinchisi ishontirish, beshinchisi manipulyatsiya. Dunyoning o'sha spetslujbalari, maxsus xizmatlari mana shuni ishlatadi va oltinchisi avtoritet. O'zbekiston davlat sifatida avtoritarizm diktaturada asosan o'sha hokimiyatning mutlaq aksariyat qismi, aytaylik 70-80% o'sha kuch ishlatish va mahrum qilishga asoslangan bo'ladi. O'zbekistonda qarang, mana shu litsenziya masalasi, o'sha mana Yulduz Usmonova bor, Sherali Jo'rayev bor, boshqalar, qancha-qancha shoirlar, bular nima uchun davlat bilan hisoblashishga majbur? Chunki aynan o'sha mahrum qilish, birinchidan vaziyatni monopoliya qilib olish, jamiyat 31 million odamni ustidan monopoliya o'rnatgandan keyin odamlarning ehtiyojini kanalini ochish, yopish,
kimgadir ruxsat berish va boshqalarni mahrum qilish orqali davlat mana shunday vaziyatni boshqarib kelyapti. Davlat rag'batlantira olmaydi, resurs yo'q. Davlatda intellektual potensial juda ham past, shuning uchun ishontira olmaydi. Va shuning uchunki faqatgina mahrum qilish va jahli chiqqanda kuch ishlatish, mana Andijon voqealari, 15 minglab odamlar qamoqlarda yotibdi, qancha-qancha dindorlar, kuch ishlatish va mahrum qilish O'zbekiston siyosiy tizimining asosiy tabiatini belgilab beradi. Va uning eng yumshoq bir ko'rinishi mana shu O'zbek Navo litsenziyasi. Har yili, har oyda kimdir birovga litsenziya beradi, bu katta sensatsiya bo'lib ketadi. Kimdir birovni litsenziyadan mahrum qiladi. Mana boshqa dunyoni davlatlarda birortasi shunday vaziyat yo'q. Xohlagan odam xohlagan paytda xohlagancha qo'shiq aytib yuraveradi. U litsenziya bunaqa sensatsiya bo'lmaydi. Lekin O'zbekiston kabi diktaturalarda mana shu katta gap bu. Aha. Keling endi futbolga qaytaylik endi. Bu suhbatimizni o'sha futboldan boshladik. Bugun Fransiyada balki qo'shtirnoq ichida, balki qo'shtirnoqsiz motam. Motam, haqiqatan motam, chunki kecha nima futboldan yutqazib qo'ygandan keyin Fransiya telekanallariga juda ham jiddiy futbolchilar, trenerlar va sharhlovchilar chiqib, o'zlarining fikrlarini bildirishdi. Mutlaq aksariyat baholarga ko'ra, Fransiyaning finalga chiqishini o'zi katta gap. Bu o'sha trenerlarning gapi bo'yicha, sobiq trenerlarni. Chunki Fransiyaning umumiy potensiali Yevropa ittifoqida chempion bo'lish darajasida emas ularning gapi bo'yicha. Va Germaniyani yutganidan keyin mana shu Fransiyada mana shunday ambitsiya yoki ishonch paydo bo'lgan. Ya'ni Fransiyada juda ham qattiq motam deyish qiyin, lekin juda ham ko'pchilik kutgan edi. Bu yerda biroz g'alatiroq vaziyat shakllandi. Ya'niki 3ta komandaning ichida, ya'ni Germaniya, Fransiya va Portugaliya komandalarining ichida meni nazarimda va ko'pchilikning nazarida eng kuchli komanda albatta Germaniya edi. Keyingi o'rinda balkim Portugaliya turishi mumkin, lekin mana kechagi o'yinda Fransiya yaxshi o'ynadi. Lekin Portugallarni bir chiroyli futbol ko'rsata oladigan komanda emas, faqat va faqat natija uchun kurashishga o'rgatilgan komanda deb baholashyapti-da. Ha, shunday. Lekin bilasizmi, futbolga bir baho beradigan bo'lsak, bugungi kunda milliy davlatlar, milliylik va millatchilikning eng shovqin so'ron va eng keng ko'lamli ifodasi menimcha futbol. Ayniqsa Yevropada. Agar qiyoslaydigan bo'lsak, o'rta asrlarda o'sha davlatlar yoki o'sha hududlar, shaharlar o'rtasida juda ham katta urushlar bo'lgan. O'rta asr, yangi asrlarda ham, ya'ni yangi davrda ham va o'sha davrda podshohlar yoki eng kuchli jangchilar o'sha maydonga chiqib, ular aytaylik o'sha urushlar asosiy ohangini belgilab bergan. Mana 21. asrga kelib, butun millatlarni yoki davlatlarni hattoki qit'alarni jumbushga soladigan asosiy fenomen menimcha bu futbolga aylandi. Kecha Ronaldoni o'sha ko'tarib stadionda chiqayotganda odamlarning yuziga qarasangiz, xuddi o'rta asrlardagi xuddi podshosi yaralangan yoki podshosi o'lgan odamlarni bir tasvirlash mumkin. Ya'ni xayolga keltirish mumkin. Endi sizni tiliz bilan aytadigan bo'lsak, futbol bu kanallashtirilgan millatchilik, deng? Xuddi shunday. Kanallashtirilgan va tinch ruhdagi, tinch ohangdagi millatchilik. Ya'ni o'rta asrlardagidek odamlar o'lmaydi, lekin o'sha joziba, o'sha ehtiros mana shu futbolga ko'chgan. Kecha masalan shaharlarda mana men ham chiqdim shaharning nimasiga, kimki Portugaliyani bayrog'ini ko'tarib chiqqan bo'lsa 5 minutda u yerda g'oyib bo'lyapti, chunki odamlarning yomon qarashi, nafrati yashira olmayapti ko'pchilik. Lekin lekin kaltaklashgan bo'lmasa kerak. Endi balki Parijlarda bo'lgan bo'lishi mumkin, biror bir joylarda bo'lgan bo'lishi mumkin. Endi u ham Yevropa ittifoqining bir a'zosi, Fransiya bilan Portugaliya o'rtasida u qadar bir kompleksli raqobat mavjud emas, lekin Fransiya bilan Angliya o'rtasida agar chempionat bo'lganda albatta janjal bo'lardi, chunki bu ikkala millatning zehniyatida bir-biriga ishonchsizlik haligacha shu qadar kuchliki, agar Fransiyani biror bir davlat organiga kirib mabodo inglizcha gapiradigan bo'lsangiz, tezda o'sha davlat mulozimini jahli chiqib ketadi. Haligacha, ya'ni 100 yillik urushlar bo'lgan,
Fransiya bu urushlarda yutqazgan, mana Amerikani yutqazib qo'ygan, mana Luizianalarni, boshqa joylarni, Kanadada ham katta hududlarni yutqazib qo'ygan. Ya'ni lekin Portugaliya bilan mana shunday juda ham kuchli salbiy munosabat mentaliteti yoki bir tarixiy xotirasi mavjud emas. Lekin umuman olganda o'sha futbol bugungi kunda millatchilikning, milliylikning va milliy ehtirosning eng tinch va eng katta bir ko'lamdagi ifodasi deyishimiz mumkin. Endi nima bo'lsa ham siz yashab turgan Fransiya uchun yaxshi tugamagan bo'lsa ham futbol bayrami tugadi. Endi futbol ishqibozlari keyingi bayramni kutib qolishadi. Suhbat uchun rahmat. Salomat bo'ling, rahmat.